Bugungi videorolikni boshlashdan oldin antika olam deya nomlangan mazkur ijtimoiy tarmoqda mavjud bo'lgan kanalni sizga e'lon sifatida eslatib, turfa olamning yaqin do'sti bo'lgan antika olamni doim kuzatib boring deya hozirgi videoroligimizni boshlaymiz. Hindistondagi zardushtilar inson murdasini kalxatlar yeb tugatgunga qadar ochiq maydonda qo'yishadi. Keyin esa suyaklarni ostadonga solib saqlab qo'yishadi. Shunga o'xshash o'lim bilan bog'liq hayratlanarli faktlar bilan turfa olam bugungi videoroligini sizga taqdim qiladi. Qirolicha Viktoriya o'ligini yaqinda bu olamni tark etgan eri shahzoda Albertning kiygan cho'milish kiyimida ko'mishlarini iltimos qilgan. Bunaqa iltimosni tabiiyki hech kim yerda qoldirmaydi. 19-asrda Misrda temir yo'l qurilishi davomida shu darajada ko'p mumiyolangan odam murdalarini topishganki, ularning murdalarini lokomotivlarning ko'miri sifatida yoqishgan. Massachusetts institutining aqlli olimlari odam ichidagi ruhni vaznini 1907-yilda tadqiqot orqali aniqlashgan. Unga ko'ra odam ichidagi ruh 21 gram og'irlikka ega bo'larmish. Endi faktni keltiramiz. O'sha olimlar inson o'lgandan keyin darrov 21 gram og'irlik yo'qotganini isbotlashgan va buni ruhning og'irligi deb hisoblashgan. Mana olimlar. Statistik ma'lumotlarga asoslangan holda shuni aniq aytish mumkinki, insoniyat paydo bo'lgandan buyon yer yuzida taxminan 100 milliard inson shu kungacha vafot etgan. Kokos yong'og'i bir yilda odamlarni akulalardan ko'ra ko'proq o'ldirar ekan. Endi faktlar. Har yili sayyoramizdagi 150 ta inson kokos yong'og'i boshiga tushish oqibatida halok bo'lar ekan. Qadimgi Yunon faylasufi Sukrot o'z nutqi uchun osib o'ldirilgan. Qatl jarayoni boshlanmasdan oldin unga dor tagida so'nggi so'z berilgan. Shunda Sukrot mazkur so'zlarni aytgan ekan. Sizlar meni aynan bugun osib o'ldirishlaringizni bilganimda, men kecha bu yurtlardan qochib ketgan bo'lar edim. Naqadar ma'noli gaplar. Chaqmoq ma'lum darajada emas, kerak bo'lsa 100% inson uchun xavfli sanaladi. Yana statistika, har yili yer yuzining turli burchaklaridan 1000 ta inson chaqmoq chaqishi oqibatida vafot etarkan. Nemis shoir va davlat arbobi Yogan Wolfgang von Goethe o'limidan 1 soniya oldin shu so'zlarni aytganligi yozma ma'lumotlarda qayd etilgan. Iltimos, derazani yopinglar. Bu uning hayotidagi so'nggi so'zi bo'lgan. Tarixiy yozma ma'lumotlarga ko'ra, o'rta asrlarda yaponiyaliklar mushukning dumidagi bir dona tukni o'lgan odamni tiriltiradigan darajada kuchga ega deb o'ylashgan. Shuning uchun ham ular murda yotgan xonaga mushukni bir kecha qamab qo'yishgan. Gohida esa o'zlari mushuk dumidan bir dona tukni olib, uni saqlab yurishgan. Go'yoki marhum shu bilan tirilib keladiganday. Har yili 24 yoshdagi amerikaliklardan 5000 kishi o'z joniga qasd qilar ekan. Shundan 90%ini ayollar tashkil qilar ekan. Yana 100 ming amerikalik har yili o'z joniga qasd qilishga harakat qilishini ma'lumot o'rnida taqdim etamiz. Shu kungacha insoniyatni tarixda eng ko'p qirib yuborgan xastalik bu burgalar orqali yuqadigan qora o'lat virusi bo'lib, u 14-asrda Yevropa aholisining qariyb 25%ini bu yorug' olamdan erta ketishiga sabab bo'lgan ekan. Tibetlik Buddha diniga sig'inuvchilarning vahshiyona bir udumi mavjud bo'lib, ular inson o'lgandan keyin uning tanasining hech nimaga yaramaydi va keraksiz deb hisoblashadi. Shu sababli marhumning tanasini ochiq tabiat qo'yniga olib chiqib, pichoq bilan keskilab, uni yirtqich hayvonlarga yeb tugatguncha qarab turishadi.
Bir kuni Napoleon Bonapart qo'l ostidagi bir askarni butun bir polk oldida qatl qilish. Shunda Napoleon uni nega qatl qildinglar deb so'rash o'rniga qatl yaxshi o'tdimi degan ekan. Endi faktni aytamiz. Napoleon Bonapartning askarlari hech qachon besabab hech kimni qatl qilgan emas. Jazoga hukm etilgan odam sotqin bo'lgan. Turfa olamni kuzating, yangi ma'lumotlar sizni oldinda hayratlantiradi.